Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilari, sog'lig'ingiz, omonlik bo'lsin. Hammani hayit bayrami bilan tabriklaymiz. Hozir bugun Vatanimizning eng so'nggi kunlarida Nov oqshom degan obunachilar uchun bularda ajoyib sifatli guruh hozir oqshom qo'yib bo'ldi. Yomon emas, Allohga shukr, поддержка yomon bo'lmadi, zo'r. Yangilik bo'lmasa hozir bugun go'shtimiz 95 ming tonna sotdik. Ertaga go'shtimiz juma aksiyasida 88 ming tonna obunachilar. To'xtamaydi. Ertaga to'g'risi o'zim bo'lmasam ham shahidim turadi. Go'shtimiz 88 ming tonna juma aksiyasi kelaveradi. Keyin Xudo xohlasa obunachilar trend. Основной bu trend bo'lib turibdi. Bu shashlik jani bu. Yana obunachilar eng qiziqarli hozir kuri 10 kilo 15 kilo kuri chiqarib bu yerda quritib qo'yganman ina. Bir chiqarib ina tayyor kelaveradi. Shashlik jan go'sht beradi. Bir chiqarib qo'yibmiz, xohlovchilar yana bir chiqarib qo'yaveradi, yana свежий, yana холодильник da ishlayib turibdi. Bu bahasiga kelib bo'lsak, bahasi 70 ming so'mdan obunachilar, keladi 70 ming so'mdan. 3 kilo ijjan alsanglar, 3 kilo shashlik ijjan alsanglar, yarim kilo yog'. 5 kilo alsanglar, 1 kilo yog' ketdi obunachilar. Bu arada kelaverasizlar. Men o'zim bo'layin, bo'lmayin ketdi. Bomba yangilik ertaga juma aksiyasi 8 ming so'mdan go'shtimiz. Suyaklarimiz hozir 75, 70 kelaverasizlar. Bir 10 kilo go'sht olgana hozir 1 kilo bonus ham bor. Suyak hozir do'stlar. Kelaverasizlar. Bir like qilib qarashinglar, hozir shu videomizni siz yaqin do'stlarga jo'natib, hozir manfaatli bo'ladi deb umiddamiz. Kanalni to'g'ri поддержка yomon emas. Rahmat. Ko'p odam ko'rib turibdi, lekin shuni obuna tugmasini bosib qo'yib, like'ni bossanglar yana bir manfaatli bo'ladi degan umiddamiz do'stlar. Hozir 10 ming bo'lishimiz oz qoldi, 10 ming bo'lsa hozir do'stlarimiz ajoyib sifatli bir yangiligimiz bor. Sizlarga foydali bo'ladigan yangiligimiz do'stlar. Kelaverasizlar. Ko'rishamiz ertaga 8 ming so'm obunachilar. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi ko'rishguncha xayr. Like, поддержка.